Hamaga assalomu alaykum. Bugun aksiya ketadigan Redmi 9A'ni hozir ko'rsatib o'taman. Bo'yi bir klientimiz 3-4 to'ygan. Hozir nechta olyapti? Assalomu alaykum hamaga do'stlar, xayrli kech. Bugun mana aksiya qilgan telefonlarimizdan 6000 sizlarda olmaymiz aka. 6500 rubldan 4990 rublga tushgan. Hozir akalarimiz kelibdi. 4 ta Redmi 9A va 9C telefonlardan olib ketyapti do'stlar. İnşallah do'stlar, bu Redmi 9A'miz. İnşallah tatugayınca devam eder dostlar. Keller dostlar, bugün cuma günü çikolatikos padarikaydı. Keller ekip kaldı, yemek yerler ki yerteki 300 bin nokit orasıyla. Bence onların sağ olsun, YouTube kanalda kitabım. Bundan taşkanı dostlar, AVKS'yem var. Özbekistan Kovicisi'nin kurusu, Poşka Devleti'yle bilet kerevisi, Bemol olup, müracaat kılıçlarımız mümkün. Bundan taşkanı dostlar, ochig'i juda ham zo'r aksiya ketyapti Redmi 9A'ga. Uspe tutib qolinglar. Undan tashqari ko'p telefonlarimizdan aksiyaga tushgan. Kimga qaysi telefonning narxi qiziq bo'lsa kommentariyga yozsin. Kommentariyada yozib qoldiramiz. Agar video yoki obzorlar to'g'risida ma'lumot kerak bo'lsa, yozinglar. Kerak bo'lsa video obzor ham qilamiz. Mana ko'rib turganlaringizda magazin Bekmobil hamma klientlarimiz telefon olyapti. Olgan telefoniga chiqish stiklini press platna hadya qilib beryapmiz. Agar kimga qanaqa telefon kerak bo'lsa, murojaat uchun telefon nomerlar bemalol mana shu nomerlarga chiqaveramiz. AVKS'dan aytganimdek, bu yoqda ham hamma bilet olishyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar AVKS'ning nomerlari. Bugün cuma edi. Hamalaring chimdalaringiz muborak bo'lsin. Ishlaringizga omad. Hammaga rahmat. Ha, o'chirmaydimi? O'chirmay. Keyingi videoda olamiz. Do'stlar, kerak ochding meni. Ramazon aka aytaverar bu gapni. 5 tasini ochdingizmi? 5 tasini ochding. Bismillahirrohmanirrohim mana. Vah, iPhone 3 Pro Max dedi. Hali videoni ko'rsating aka degandan bo'lyapti. To'g'rimi? Rosinglar aka. Qarash shunaqa gaplar. Hozir aylanib ko'rsataman do'stlar mana. Ey, vaqti dahshat bo'ldi. Mana 5 tasini ochibdi. Do'stlar, qarochi hali ko'p. 9A juda ham katta partiya kelgan. Bemalol uspet qilasizlar. Kelaverasizlar. 4990. Ertaga 4 furaz akasi qilganman, kelar. Do'stlar, kelaverasizlar. A, 4 furami? Ha. Javobmi? Javob, kelaverasizlar. Shogird, to'shna javobmi? Tugasa sizlarga bilmayman, Ramazonga javob beraman. Dalshi do'stlar, shu bola javob beradi. Kelaverasizlar. Javob beraman, 4 ta furaz. Tamam. Kelaverasizlar, kutib qolamiz, savollaringizni.